Mushuk boqishga qoniqmay qolgan qiz egzotik hayvonni boqib olishga qaror qiladi va shuncha hayvon qurib qolganday kep-kep yalqovni boqib oldi. U boshida judayam yuvosh ko'ringandi, lekin aslida bu yog'ini video davomida bilib olasiz. Filmni to'lig'ini ko'rishni xohlasangiz, Telegram kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin. Kanal manzili kommentariyada. Video boshlanishida oldi like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Film Panama o'rmonida boshlanadi va u yerda bir yalqov daraxtga osilib barglarni yeb yotibdi. To'satdan alligatorni suv tayiga tortib ketadi va suv qon bo'lib ketdi. Lekin yalqov hind kinolarini ko'p ko'rib olgan shekilli bu qon timsoqniki ekan va u suvdan eson-omon chiqib oldi. Ammo tez orada brakonyerlar tomonidan qo'lga olinadi. Ikki bo'lajak universitet talabalari, biri qora, biri oq, ikkalasiniki ham dumdumaloq. Emily bilan Madison savdo markazida aylanib yuribdi. Ular 4 yil umrini universitetga sarflayotganidan pushaymon bo'lmoqda. Ular universitetning eng taniqli o'quvchisining Instagramini kuzatib borishadi va Emily unga hasad qilib, xuddi u kabi obunachisi bo'lishini xohlaydi. Suhbat chog'ida Emily daydib yurgan itni va uni bosib ketmoqchi bo'lgan bolani payqab qoladi va qiz shartta uni qutqaradi. Va endi o'zini Chelovik Paukman deb o'ylayapti. Film boshidagi brakonyer esa unga rahmat aytib, uy hayvonlarni yaxshi ko'rasanmi deb so'raydi. Erkak unga Instagram niki bilan telefon raqamini beradi va o'sha film boshidagi yalqovning rasmini ko'rsatib, agar ushbu hayvonni boqishni xohlasang, telefon qil deydi. Yalqovni ko'rgan qizga uning boshqa joylari yoqmasa ham, uzun-uzun tirnoqlari yoqib qoldi, chunki uni boqib olib bir joylari qichiganda qashlatib yurmoqchi. Bu vaqtda modalar uyining eng mashhur qizi Brianna 32 mingta obunachisi bilan o'zini qirolichalarday his qilyapti. Men esa 650 mingtadan ko'p obunachim bilan qisib yuribman-ku, deydigan odam yo'q. U kollejdagi hech bir qizni mensimaydi va kollej prezidenti lavozimiga saylanishga harakat qilmoqda. Ayni paytda Egrivoy va To'g'rivoy kollejda kattalar xonasiga ko'chib o'tishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Va o'sha kecha Emily kollejdagi sobiq prezidentlarning rasmi ilingan taxtani ko'radi. Ma'lum bo'lishicha ulardan biri uning onasi va shu yerda ishlaydigan Guli opa uni maqtaydi, juda ham mehribon ayol edi deb. Ayol undan prezidentlikka o'z nomzodini qo'yishni taklif qiladi, lekin Emily odamlar oldida to'rtta gapni ham eplab gapira olmas ekan va o'ziga ishonmayapti. O'sha kecha Emily Asqaf Tamayevni O'zbekistonga vizov tashlaganini kuzatib o'tirganda, Brianna'ni yovvoyi hayvon bilan rasmga tushganini ko'rib qoldi va uning mashhur bo'lishiga aynan shu sabab bo'lgan deb o'ylamoqda. U ham endi u bilan raqobatlashmoqchi va savdo markazidagi erkakka SMS yozadi va ular ertalab uchrashishga kelishib olishdi. Erkak yalqovni ertaga qizga berish uchun cho'miltiray deb vana yopib ketayotganda yalqov to'satdan quturib ketadi va erkakni orqasiga tirnog'ini tiqib o'ldiradi. Do'stlar, videoni shu joyda to'xtatib like bosib qo'ying, chunki faqat shu yo'l bilan mehnatimni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Likelar soni qanchalik ko'p bo'lsa, kanalda chiqayotgan videolar soni ham ko'payadi. Sizning esa 1 sekundgina vaqtingiz ketadi xolos. Likelar uchun rahmat. Ertalab Emily aytilgan joyga keldi, lekin bu yerda hech kim yo'q. U ichkariga kiradi va divanda yalpayib yotib olgan, qilar ishni qilib qo'yib o'zini begunohdek ko'rsatib o'tirgan yalqovni ko'radi. Qiz uni qo'liga oldi va hech kim ko'rmasin deb darhol voqea joyidan bedarak yo'qoladi. U modalar uyiga qaytib kelib, hayvonni hech kimga ko'rsatmasdan xonasiga olib kirmoqchi, lekin Brianna uning yo'lini to'sib, qutida nima bor deb so'ramoqda. Qiz esa onangda hayvoni bor deb javob beradi va quti zinadan pastga tushib ketdi. To'satdan qutidan yalqov sit chiqib keladi va qizlar uni yoqimtoyligini ko'rib, og'zlaridan suv oqib ketdi. Yalqov esa yaqinroq kelsalaring boshqa joylaringdan ham suvlaringni oqizaman deb qizlardan ajal bo'lib tikrisi. Hammani e'tibori hayvondaligini ko'rgan Brianna modalar uyida hayvon boqish mumkin emasligini aytmoqda, ammo hamma qizlar uning fikriga qarshi. Bundan tashqari Emily bu yil kollej prezidenti bo'lishga nomzodini qo'ymoqchiligini aytib, Bratola Briannani ustidan cho'milib, hamma joyini yaxshilab ishqalab yuvgan mag'zaba suvini quyib yubordi. Bir necha kundan so'ng Emilyning xonasiga Transformer dugonasi Zenni kirib, yalqovga Aslanboy deb ism qo'yishadi. Bir necha kundan so'ng Emily ziyofatga tayyorlanyapti va brakonyerning o'limi haqidagi xabarni o'qib qoldi. Qiz biroz bezovta bo'ladi, lekin bunga e'tibor bermadi. Shundan so'ng u dushga kirganda yalqov kompyuterga o'tirib, noutbukdan foydalanmoqda va Instagramga kirdi. Nefiga sebe! Yaqinda yalqov Lolo, yalqov Mur, yalqov Xurramov deganlari bosib ketmasin internetda.
U qizning akkauntidan Briananing rasmlarini ko'rib, uni yo'q qilishga bel bog'ladi va ziyofatda Ava ismli qiz "Men ham biroz o'ynay" deb Alfani qo'liga oladi va ko'chada tashlab ketdi. Shundan so'ng ziyofatga qaytib, aroqni tindirmasdan ichyapti. Yalqov bu paytda yo'l chetidan emaklab ziyofatga qaytib, Avaning stakaniga uxlatadigan dorini qo'yishdi va qiz uni ichganda yiqiladi va hayvon uning ustiga chiqib, o'tkir tirnoqlari bilan burnini kovlaydi va qizni o'ldiradi. Ziyofatdan so'ng Emily Ava bilan Alfani qidiryapti, lekin hech qayerdan topolmaydi. Shundan so'ng u uxlashga yotganda tepasida yalqov turibdi va uning tirnog'idagi qonni payqamasdan quchoqlaydi. Saylov kuni yaqinlashar ekan, Briana tobora prezidentlikdan uzoqlashib bormoqda, chunki Emily hayvoni tufayli undan ham mashhur bo'lib ketgan. Shu o'tgan kunlar ichida yalqov bir nechta qizlarni o'ldiradi, lekin hech kim ularga e'tibor bermaydi, yigiti bilan qochib ketgan bo'lsa kerak deb. Saylovdan bir kun oldin Madison pivani ichib quyoshda toblanib yotgan Aslanboyni ko'rib, uni salqinroq joyga olib bormoqchi. Emily uni dugonasidan qizg'anib joyiga qo'y deydi va bir necha yillik qadrdon dugonalar o'rtasida bitta Aslanboyni deb janjal kelib chiqadi. Alfa bu paytda shustrilik qilib Madisonning telefonini olib qo'ygan va uni ko'chaga uloqtiradi va qiz telefondan olayotganda uni tez yordam mashinasi urib ketdi. Maddi shifoxonaga olib ketiladi va Emily yo'lda undan kechirim so'ramoqda va yalqovni hayvonot bog'iga topshirishga va'da beradi. Shu payt Briannadan SMS keladi. Agar hoziroq modalar uyiga kelmasang, prezidentlikdan umidingni uz deb. Emily xonasiga yetib keladi va shosha-pisha kapalakchali turssigini kiyib, saylov o'tkazilayotgan joyga yo'l oldi. Ko'p o'tmay ovoz berish jarayoni boshlanadi. Emily esa asabiy tarzda kuzatmoqda. Bu vaqtda Alfa yana ikkita yerga tegmagan bo'ydoq qizlarning boshini yeydi. Shundan so'ng bu hayvon direktorning mashinasini olib kasalxona tomonga yo'l oldi va yo'lda uni gayya to'xtatdi. Ammo u "meni pravam yo'q" deb qochib ketadi. Alfa kasalxonaga keladi va zo'rg'a nafas olib yotgan Medelining kislorod shlankasini kesib tashlaydi. Va uni o'ldirishdan oldin u bilan selfie tushib oldi va keyin qizni yostiq bilan bo'g'ayotganda hamshira vaqtida kelib uni qutqarib qoladi. Bu vaqtda Emily saylovda g'alaba qozongan va xursandchilik qilmoqda. Ava siyishga chiqqanda u yoqdan bu yoqqa pat yo'lingan tovuqday baqirib yurgan Briannaning ovozini eshitmoqda. Ma'lum bo'lishicha yalqovining orqasidan o'tib, sochidan tortib itarib yotibdi va Emily hayvonni bir urib uloqtirib yuboradi. Briana barcha qizlarni qotilligida Emilyni ayblaydi. Qiz esa o'zini oqlamoqda. Uni bunaqa vahshiyligini bilmagandim deb. Ko'p o'tmay Alfa ularga yana hujum qiladi, lekin Emily uni derazadan uloqtirib yuborishga muvaffaq bo'ldi. Ammo u yana tirik qolib ichkariga kirmoqchi. Emily xonasidan qora kunga saqlab qo'ygan pistoletini oldi. Biroq yalqov butun ziyofatdagi qizlarni qo'rqitgan va ular har tomonga qochib yuribdi. Emily bittasi bilan to'qnashib, qurolni tushirib qo'yadi va yalqovda endi pistolet ham bor. Emily qo'rqqanidan yana o'z xonasiga qaytdi va bu paytda nomushomda uxlab qolgan Guli uyqudan turib, poldagi qonni ko'rib, kim koteksini taqmadi deb qizlarga baqiryapti. Bir necha soniyadan so'ng u tirnoqlari qonga bo'yalgan yalqovni ko'rib, u yirtqich hayvonligini tushunadi va supurgi bilan boshiga bir necha marta so'qiydi. Emilyning yigiti bu vaqtda tiyolkasiningniki qotil yalqovga o'zgarganini ko'rib, bir nima bo'lganini tushundi va darhol kollejga shoshiladi. Emily uni uchratib vaziyatni tushuntirmoqda va ularga yaralangan Zenni bilan Brianna ham qo'shiladi. Ular chiqishga ketmoqda, lekin yalqov ularga hujum qiladi va Taylerni yaralaydi. Zenni katanani hayvonning ichiga tiqadi va Emily qurol bilan paydo bo'lib, bechora hech kimga ozori tegmagan beozorgina hayvonni otib o'ldirishadi. Yalqov o'ldirishmi? Ha, o'ldi. Lekin u jon saqlab qolgan ekan va Emilyning boshiga yopishib uni bo'g'ib o'ldirmoqchi. Lekin qiz qurolni olib, uni bir necha marta otadi va yalqov chalajon ahvolda. Emily uni David qilmoqchi edi, lekin Alfonga rasmda osilib turgan Panama o'rmonlariga ishora qiladi va qiz unga rahim qilib o'z vataniga yuborishga qaror qildi. Oradan bir yil o'tdi va omon qolgan qizlari brakonyerlarga qarshi tashkilot tuzib olgan va ular juda ham yaqin dugonalar bo'lib olishgan, hattoki Briana ham. Bu paytda Panama o'rmonlarida sayyohlar sayohat qilib yuribdi va bir yosh qizcha daraxtda osilib turgan yalqovni ko'rib, u bilan selfie tushadi. Va endi bu qizga nima bo'lishini kommentariyada yozib qoldiring. Eng qizig'i bu yalqovga mashina haydash bilan internetga kirish kim o'rgatdi? Menimcha bu filmda ssenariysi tushiga kirib chiqqan bo'lsa kerak. Chunki meni tushimga ham allambalo narsalar kirib chiqadi.
Agar shu videoda 30 mingta like bo'lsa, Panama o'rmonlariga borib, mana shu yalqovni topib, ko'chada ketayotgan Liboy bitta qizga sovg'a qilib yuboraman. Film va video haqida o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.